Рәшит менән Эркинайға келинләр ҡотло булһын тимен. Хоҙайым киленебеҙҙең аяҡ эҙләре ярашып, бәхетле булып өнөп үҫеп, хеҙмәтләре һәммәгә биреүергәй Хоҙайым. Рәшит әкә, Эркин апа, тойларығыҙ ҡотло булһын, Хоҙайым килгән киленебеҙҙең аяҡ эҙләре ярашып, Хоҙайым бәхетле сәғәҙәтле булыр. Индеге бешек туй тип килеп ултырғайныбыҙ. Рәшит әкәмде, Эркин апамды тәбрикләймен шундай ҡыуаныслы көнләре менән. Һәмишә ханаданға шундай яҡшы көнләргә килеп ултырыр. Мин һәм Рәшит әкәмде, Эркин апамды ошо бөгөнгө яҡшы көндәре менән, туйлары менән тәбрикләймен. Хоҙайым хеҙмәтләре бирһен. Аҡлыҡларҙы күреп, ҡыуанып ултырыр ине. Мин һәм ошо Рәшит әкәм менән Эркин апамды тәбрикләймен. Туйлары менән ҡотло булһын. Хеҙмәтләре бирһен, уйнап көлөп йөрөһөнләр. Фәрзәндләре күп булһын. Рәшит әкәмде, Эркинай сыҡҡанда шуға киленләре менән тәбрикләймен, абый. Хоҙайым өнөп үҫһенләр, яҡшылар бәхетле булһын. Ошо көнләр ҡотло булһынларға килеп ултырғаныбыҙ аҡлыҡларына. Булғай. Индеге ҡоҙаға бишек әкеп ултырғай, хеҙмәтләре биреп. Хәҙер бит менә ике тин ҡайтай, 100 йәштәргә сығып йөрөй Хоҙайым. Бәхетле булһын. Апа, Рәшит әкә, туйларығыҙ ҡотло булһын. Тәбрикләймен. Хоҙайым ошо киленебеҙ бәхет ҡыуаныс алып килһен. Индеге ошо көндә Хоҙайым ошо бишек туйларында бәребеҙ ултырыр. Мин һәм ошо бөгөн Рәшит әкәм менән Эркинай кисәмде улының туйлары менән тәбрикләймен, Хоҙайым. Ошо өйҙә яҡшы көндәр һәммә туй тип килгән Хоҙайым. Ғүмерләре оҙаҡ була әкәм менән кисәмдең. Хоҙайым ошо ике йәш бәхетле булһын. Хеҙмәтләре бирһен. Тәбрикләйбеҙ әкәмде, кисәмде. Мин Рәшит менән Эркинайҙары килене менән тәбрикләймен. Аҙылбек менән килен бәхетле булып, иң бәхетле ғаиләләрҙән булып йәшәшергә истәйбеҙ, бәхетле булып берәүгә хеҙмәтләре бирергә, ҡарындаш туғанға, ҡоңсо булырға, ауыҙберселегенә биргән. Aka, avvalambor sog' salomatlik bo'lsin, Xudoyim. Dunyomiz tinch, osmonimiz sof bo'lsin. Xudoyim shu ikki yoshimiz baxt bo'lsin, qo'chqora bilan qo'sha qarasinlar. Xudoyim shu borgan joyida bir ajoyib bir ibratli oila qursinlar, o'zidan ko'paysinlar Xudoyim. Bir qizim borgan joyida bosh yashab, dili yumshoq bo'lsin. Xudoyim uzumni soya bersin, uzumni meva bersin Xudoyim. Kerakli shulardan burun bu Xudo taolo bir qori farzandi bo'lganda, ularni farzand bilan Xudo bolalari, Xudo momalari nabira bilan tabrik o'zimga nasib etsin. Yana bir bor shu ikki yoshga uzoq umr, sog' salomatlik tilaymiz. Xudoyim shu oq yo'lni borib, Xudo bola ramosa kulib o'ynab borib, sog'lik salomatlik bilan Xudoyim bir to'ylaringizdan bir ko'ngildagilarni yaxshi o'tkazganchilar. Xudoyim hammasi boshlangan to'ydan chiqmasin. Asa yana bir bor shu ikki yoshga uzoq umr, bog' tilayman. Sog' bo'linglar, shuni davralarda, shuni to'ylarda o'ynab kulib yurmak nasib etsin. Asa ana katta rahmat, ikki yosh baxt bo'lsin Xudoyim. Yani ikki yoshga baxt tilaymiz. Qo'shqalar bilan qo'sha qarsin, Xudo yarsin, o'g'il qizlar ko'p bo'lsin. Sog' salomat manzillarına yetib borib shu xudolarga xizmati buyursin. To'ylar bo'lsin, tabriklab o'tirardiki, shulardan burunroq qo'shma farzanddan xudolar hammasin. Rahmat. Shu qizimiz bor, endi baxtli bo'lsin, qo'shqani ham qo'sha qarag'ay. Yulduzlar yarashsin, o'g'il qizlari ko'p bo'lsin. Endi yildan burunroq beshik to'ylardan, xudolardan tabriklab, hamzalardan tabriklab o'tirmoq nasib qilsin. Xudoyim hammangizni shunday kunlarga yetirib o'tsin. Boshingiz to'ydan chiqmasin. Yoshlar baxtli bo'lsin, o'zlari istagancha farzand ko'rsinlar. Xudochiliklarimiz abadiy bo'lsin. Kelasi yil Xudo xohlasa vaqti bilan tabriklab o'tirali, to'ylab olaversin. Baxt emas, baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Qo'shqara qo'shaqar. Hammasi baxtli bo'laversin. Xizmatlari buyursin. Xudoyim qaytaman desin. Baxtli bo'lsin, qo'shaqar qo'shaqarsin. Hammangizni tabriklayman. Sevak kuyov bilan, kelin bilan, qo'shqara qo'shaqarsin. Rahmat. Xonadonda hamisha yaxshi kunlarga, to'ylarga kelayman. 2 yosh baxtli bo'lsin. Mana shu qizimiz ham borgan joyida toshday qotsin, o'z-o'zidan ko'paysin. Mana shu endigi yillar beshik to'ylar bilan Hamza do'stni tabriklash nasib qilsin. Xudolarni ham tabriklash nasib qilsin. Xudochiliklari abadiy, ming yilchilikdan abadiy bo'lsin. Tabriklaymiz hammani to'y bilan. Biz tomonlarga to'yga ham boringizlar, xudo xohlasa. Tabriklaymiz hammani tomondan. Sog' salomat bo'linglar. Emre'ye sinema göre. Qizimiz ham mardayimda baxtli bo'lsin, bizlardan ko'paysin. Endigi kunlar Xudoyim beshik to'y aparib o'tirmagan nasib etsin. Barlarida baxtli bo'lsin, bizlardan ko'paysin. Hammalardan yetirsin bunday to'ylarni. Yaxshi kunlar. Jamilani shu qizining to'yi bilan tabriklayman. Xudoyim uzoq umr ko'rgay, shu mana qizi baxtli, taxtli bo'lg'ay, shularning baxtina, taxtina suyanib yashagay. Shu Jamila bilan Hamza ikkovi. Xudoyim uli qizi ko'p bo'lg'ay, borgan yerida yoyilib, yozilib, baxtli, taxtli bo'lib yashab, shu ota-onasini quvontirib, hamisha sog' salomat borib, kelib yurgay Xudoyim. Her günde. Xizmatlari shu qaynonasina, qaynotasina, qarindosh tug'anlarına buyurgay Xudoyim. Hech yomon kunlarni ko'rmagay. Baxtlilarning baxtlisi bo'lib yashagay Xudoyim. Injilmagay, sirchilmagay Xudoyim. Shularni ko'rib o'tirmoq hammamizga nasib etsin. Baxtlarga tilayman, shu xudolarimni tabriklayman, shu qiz to'yisi bilan. Men avvalambor shu sulolaga asosan hammadan yuborib tabriklayman. Shuni aqti to'ylari bilan tabriklayman, agar hurmatli ekanlar. Xudoyim sog' salomat yurgaylar, shularning baxti rohatini ko'rib yashimadan bu ayollari o'tib ketgan ekan, shu ruhlari shod bo'lg'ay, dilayda bo'lg'aylar shu qizlar. Xudoyim shu xonadondan yig'lab kelmagay, Xudoyim beshiklar olib borib, quvonib, o'ynab kulib bormoq nasib etgay. Hamma shu xonadonga to'ylari kelmak nasib etgay. Söyle. Söyle. Rashid bilan Erkin ayga qutlu bo'lsin. Manaki qudag'aylarning uyida o'tiribmiz. Xudoyim hamisha shu xonadonlarda to'y bo'lsin, to'y deb kelgaymiz. Shu qizimiz ham baxtli bo'lsin, qo'shqani bilan qo'sha qarisin. Endigi yil Xudo xolasa beshik olib borib o'tiravergaysizlar, quvonishib birgalikda o'tiravergaymiz. Baxtli bo'lg'ay Xudoyim. Yo'q, aynaqa yoshlar aytyapti. Baxt tilaymiz, ishlari bilan qo'sha qarisin, xizmatlar buyursin. Endi shu uylardan sizga eshikka nasib etsin. Hamisha yaxshi kunlarni Açın bilan, qozonning qo'yi bilan xudolarning yuzi. Olib qo'yasiz shuni, oz bo'lsalar ko'p bo'lsalar ko'rib. Xudoyim shu qizimiz borganda baxtli bo'lavergay, kulib o'ynab kelib ketavergay. Hammani shunday to'g'a yetirgay. Açın onlar. Yana kel. Ha, tovoqlarni ko'ramiz. Tovoq. Kerakmi? Ovqat bersin. Uncha ham pulim yo'q bizning. Uncha ham pulim yo'q bizning. Chiroyim hech qachon. Baxtli bo'lsin. Iloyim. Shunday baxtli. Bo'lsin, arqayinda baxtli bo'lsin. Xizmatlarimiz qayna qaynata qo'shiladi. Baxtli bo'lsin. Ura biz yesam. Ana giyzin. Ana diyor yor başlan. İşte bizi vermiyorlar. Giysinler, kakasın bolanı diyor ya. Ya bize verme. Siz bir yanını giyzesiz, siz bir yanını. O ayak giysin. Yine bir işini giyzesiz oldu. Bunu o ayak değil mi? Hava, ağır. Ben kırdırayım mı? Güzel. Şebaya ne kızım şebaya. Evvel aytdik Xudoni yadike yar yar payg'ambarlar dilini shahidlar yar yar payg'ambarning qizi Ali Ahmad Kızını kim geldi yar yar ata ona didarına kim doyibdi yar yar barbar balam barbaram baxtini bersin barbaram Süleyman'ın kızı diyeyim tahtını versin barbaram Yıklama balam yıklama toy seniki yar yar Astanası tılladan seniki yar yar Alpamışdin pahlavan yar seniki yar yar Köşeyenin saçakları saçılıptı yar yar Ortasında bir deste gül açılıptı yar yar İğnem uçu sındı dep vurdun enem yar yar Indi gitip bararman kaldım enem yar yar Katlama, katlama, katlanadı yar yar Yenge canı alıp ey atlanadı yar yar Yenge canı dursun aksıt derge ana canı fatiha versin yar yar To'ya gelgan ulli kichik fotiha bering yar yar Hediye bergen atası razı bulgin yar yar Aksıt bergen anası razı bulgin yar yar Devletingni saklagani uling bo'lsin yar yar Kumush qoshiq o'ynagani qizing bo'lsin yar yar Ana qaytadan o'qing, qoshig'i yo'q bor, otimiz og'riq. Şu kızımız cıktı halalı bilen uzak ömür görgey Xudoyim. Üzümdey meyve bergey, gücümdey soya bergey. Devletli ayağının arasına çöleşip bargani bo'lgay Xudoyim. Devletli, epli, sepli, meşaqqatli kelin bo'lgay Xudoyim. Ulu qizi ko'p bo'lgay Xudoyim. Baxtlarning baxtlisi bo'lib yashagay, hech kimlardan kam bo'lmagay. Yurtimiz tinch bo'lgay Xudoyim. O'zi sog' bo'lgay, sog' salomat yurgay hamisha. Amin. Ixtiyorsiz oqdi yoshlar, yig'lamagin jonim bolam, yig'lama yor to'ylaringga jonim bo'lsin to'yona yor. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbil alemin fi şahid. Qala Rasululloh sallallohu alayhi ve sellem en-nikahi sünneti esasda qilayotgan nikohlarni mustahkam qiling. Bir-biringizdan odamni oqibatini ziyoda qiling. Uvali, juvali, serfarzand, serdavlat bo'lsinlar. Yarating shularga o'zingning ne'mating bo'lgan o'g'il deb qizlar farzandlar ato qilganda shu xudolarni tabriklab o'tirmoq barchalarga nasib aylasin. Safarlarimiz beqadar bo'lsin, sog' salomat elatsin, Alloh nasib aylasin. Va sallallohu taala ala xayri xalqi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain. Rahmatulloh. Dunyonimi bizning tillo taxtimiz kelin bo'lding dunyodagi Mingipchilik deydi, bundan ziyoda bo'lsin, mana shu qizimiz joyida toshday qolsin, moyli oyoq qolsin, baxt keltirsin, juvali bo'lsin, o'z-o'zidan ko'paysin, farzand bo'lsin, mana shu xudolarda endigi shu beshik to'ylari bilan tabriklashni hammamizga nasib qilsin. Yo'llari bo'laversin, sog' salomat yetib olsin. Allohim. Amin. Qizimiz borg'anida baxt bo'lsin, taxt bo'lsin, yulduzlar yarashsin, o'g'il qizlari ko'p bo'lg'ay. Omon yo'llarini berib borg'anida qo'sha qarib. Xudo boshini Alisher qala, Alisher. Alisher qala. Alisher oyoqda. Ha bering. Nurali o'taysan amon. Jonim bo'lsin. Qana asasin. Yig'lamagin. Mustafa o'zini sabatin. Yoshim baxt bo'lsin, qo'shqani bilan qo'sha qarasin. Xudoyim yarasi shulardan farzandlar uvonda qo'shaloq oltin beshiklar qilib o'tirib nasib etsin. Oq yo'l, sog' salomat bo'linglar. Amin. Chetda o'tiring. Yana mehmonlar keldi, yana ko'rdingmi? Baxtli yaxshi keldinglar, mazlaringiz to'lmas, Yaxshi o'tirsin. Yaxshimi? Barcha yaqinlarni taklif qilamiz, marhamat, kelinni kutib olamiz. Ay yashang, bali. Dilbar qulonda sozi, Yar nalasından ağzı, Dilber kulağımda sazı, Yar nalasından ağzı. Naz üzre iş birazı, gözü kumar çiler, çırtıp tutar çiler. Naz üzre iş birazı, gözü kumar çiler, çırtıp tutar çiler. Aha ah hey, aha hey, ah ah aha hey, gözü kumar çiler. Küyler küyel kumarın, hem senetin baharın. Küyler küyel kumarın, hem senetin baharın. Aytıp küyelde bağrın, gür yüzlü yar küyler, gözü kumar küyler. Aytıp küyelde bağrın, gür yüzlü yar küyler, gözü kumar küyler. Aha ah hey, aha hey, ah ah aha hey, gözü kumar küyler, çırtıp tutar küyler. Ey yaşay! Örtegen sizni iş, ne küylere salmaz yigit kızni iş. Hicranida örtegen sizni iş, ne küylere salmaz yigit kızni iş. Hiçbir aşık sevgisiye okşamaz, saadetli sadakatli bizni iş. Hiçbir aşık sevgisiye okşamaz, ey, saadetli sadakatli bizni iş. Oynab gülüm muhabbetning o'tida, ikimizni yanganimiz boshqacha. Ishq o'ynashi bilanlarimiz boridan, xumar xumar qonganimiz boshqacha. Oynab gülüm muhabbetning o'tida, ikimizni yanganimiz boshqacha. Ishq o'ynashi bilanlarimiz boridan, xumar xumar qonganimiz boshqacha. Hey, yaşa! Hey, hey, hey! Xorazmda Xiva bor, İçan qalas rangdor, Xorazmda Xiva bor, İçan qalas rangdor. Shu qadimiy Xivadan topib oldim bir dildor. Eshigingdan uchutdim, erta peshinga cho'tdim, ishga tushib yuragimga bulbulday xomish etdim. Aman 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 ey, qanday baxtli zamon ey. Aman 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 ey, qanday baxtli zamon ey. Uchrashib kech qolib topma yana bahona. Xiva yo'li ko'rib bo'lar, chegan shayda dil bo'lar. Ishqing bilan yuragimga yana yana kul bo'lar. Islom ko'cha minori, osmon o'par zulflari, yuragimga o't solgan hay qara ko'zganlari. Aman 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 ey, qanday baxtli zamon ey. Aman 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 ey, qanday baxtli zamon ey. Uchrashib kech qolib topma yana bahona. Ey yashang! Ahey! Qani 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 mahkam bo'ling. Selkiler boynan, kızışmam birden birden. Selkiler boynan, kızışmam birden birden. Lazgini lazgini koynan, lazgini lazgini koynan. Mardam, her kime birden birden ey. Aha aha aha, vaha vaha vaha, aha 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 şey, vaha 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 ey. Ay yaşang. To'ylar muborak bo'lsin. Tamam bu bir cadu, Leylalam bir dem emas bu. Tamam bu bir cadu, Leylalam bir dem emas bu. Lakkilda kishtak emas bu, lakkilda kishtak emas bu. Qar surib birdan birdan, qar surib har dam har dam. Aha aha aha, vaha vaha vaha, aha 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 kishtak, vaha vaha vaha. Lezgi lezzet degani, tanangiz degani, lezgi lezzet degani, voy tanangiz degani, jonim hasrat degani, o'ynab hasrat degani, har turib har dam har dam, har kima birdan birdan. Aha aha aha, hey, vaha vaha vaha, hey, aha aha aha, işte, vaha vaha vaha, hey, vaha. Her kime birden birden. Aha aha aha, hey, vaha vaha vaha, aha aha aha, işte, vaha vaha vaha, aha aha aha, hey, vaha vaha vaha, aha aha aha, işte, vaha vaha vaha, aha aha aha, hey, vaha vaha vaha, aha aha aha, işte, vaha vaha vaha. Barakalloh, rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum hurmatli aziz muhtaram mehmonlar. Uzoq yaqindan Rayshon akamni oilasini, Erkinoy opamning xonadonlarini to'y xabari bilan muborakbod qilib qutlab, mana shunday bir ajoyib baxtli, saodatli afsonaga qadam qo'ygan qadrdonlari, hammalaringizni xush ko'rdik, xush kelibsizlar deymiz. Bugun qo'lidan kelguncha elga manzur qilib dasturxon yozib, to'y qilib, yaxshi bir oila bilan xudo bo'layotgan xonadon sohibi va sohibalarga qalbi yaqin bo'lgan qadrdonlarni barchalarga ko'z oydinlar aytamiz. To'ylari bilan muborakbod qilamiz. Shu kelinimiz o'zi bo'yli baxti saodati bilan, iqboli bilan kelgani bo'lsin. Ana endi qarindoshlar, hammalaringizni ko'rib quvonib turibmiz. Bugun to'yda o'yinchi yo'q, ro'mol baylamadik, pul bermadik deb xafa bo'lmanglar. Videochilardan baylayvering, ayib emas bu. Hava. Kisangizda qaytib ketmasin to'yga olib kelganingiz. Videochi kam etmasin, o'zimizda bor. Hoş gelipsen gelin canım, gel gelin can görüşeli, gelin canım görüşeli. Taza bağımın bostanı, gel gelin can görüşeli, gelin canım görüşeli. Sağlıktan başın aroma, sağlıktan başın aroma. Gezdirmesin azgın tumar, gezdirmesin azgın tumar. Ezimingen buldum kumar, gel gelin can görüşeli, gelin canım görüşeli. Sağlamlar vergili sallana, sağlamlar vergili sallana. Rahatin girsin kaynana, rahatin girsin kaynana. Davruğun yetsin her yana, gel gelin can görüşeli, gelin canım görüşeli. Gelin can kaşların kaman, gelin can kaşların kaman. Altın başın olsun aman, altın başın olsun aman. Gelin alsın hemen miman, gel gelin can görüşeli, gelin canım görüşeli. Ana hey, barın kelinning yanına mübarek bo'lsin. Ko'zlaringiz oydin, tabriklaymiz. Ha, Erkin opa, mübarek bo'lsin. Gözlerimiz aydın, mübarek bo'lsin, tabriklaymiz. Qana Jumagul aka bir allalardan eshitdik endi. Kelin qana. Tabriklaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. To'yga kelgan barcha qarindoshlar, tug'anlar bari, qaynibog'alarim, abısılarım, bərinizə toylar mübarək deyəm. Reşitcan'ın ağalarına, bərinə toylar mübarək deyəm. Reşitcan ukam şükürlərə getir. Yani Erkin birkaç bilen qoşa qarıb, teng qartayışıb, oynab, kulüp yürgəçlər Xudayım. Menin də çavluqlar sürgəçlər. Həmmənizi toylar bilen ben təbrikləyəm. Rahmet. El aytmadınız mı? Yo'q. Rahmat. Kelinni burunduq enalari shaylansin tushirib olishga. Payandozlarni kengroqdan olib, ha? Orqangizda salma bor, ogoh bo'linglar. Ha, ana. Barakalloh. Muborak bo'lsin. Uzoqdan yaqindan kelgan qadrdonlar, qarindosh urug'lar, qo'ni qo'shnilar, mahalladoshlar, hammalaringiz xush kelibsizlar. Barchalaringizning oilangizga tinchlik, omonlik, tani jonlaringizga sihat, salomatlik tilaymiz. Xonadonlaringiz baxtxona bo'lsin, to'yxona bo'lsin, murodxona bo'lsin iloyim. Kimki bugun Rashid akamni Erkin opamizning oilasiga qanday bir quvonch bilan, yaxshi niyat bilan tashrif buyurgan bo'lsalar, ilohim niyatlari yo'ldoshi bo'lsin, dunyomiz tinch bo'lsin, insonlar orasidagi insoniylik, tuyg'u, mehr, oqibat hech qachon yo'qolmasin. Xudo xohlasa shu paytgacha to'y hashamlarimizda aytilib kelgan kelinlik salomlarni aytib, hurmatli kuyov yigitimizning qarindosh urug'lari bilan mana Aydin kelinimizni tanishtiramiz. Ana xonadon ichkarisida o'tirgan qarindoshlar bo'lsa, quda andalar bo'lsa, qarindoshlarni, bolalar bo'lsa, hammalarini kelib kelinimizning salomlarini qabul qilib olishlarini, ta'zimlarini tomosha qilishlarini har bir yurtdoshimizdan iltimos qilamiz. Bismillah deb Yaratganga hurmat aytay. Ixlos bilan eshitganga hikmat aytay. To'yga kelgan har azizga salom aytay. Ko'ring elim, tinglang xalqim, kelin salom beradi. Ta'zim qilish esdan chiqmasin. Qutlug' qadam bilan kelin kelibdi. Mehmon emas, mezbon kelin kelibdi. El tilagan tabarruk deb bilibdi. Ko'ring elim, tinglang xalqim, kelin salom beradi. To'ylar bilan shodlik to'lgan olam bu, ota bobolardan qolgan kalom bu, quruq so'z emas, ko'p muqaddas salom bu. Ko'ring elim, tinglang xalqim, kelin salom beradi. Hamma xalqim nasli odam otadan, qan qarindoshmiz unga xafa momodan, nikoh anbar ena bibi Fatmadan azizlarni eslab, eslab ta'zim qilgin. Dunyo ko'p qadimdir, o'tmish ham uzoq, to'y ko'rgani shukr qilsin. U g'amdan yiroq, ko'p yaxshilar o'tgandir tabarruk tuproq. Amin boy ota, To'tijon enalarini eslab, eslab ta'zim qilgin. Farzandlar bor, uning ko'zi o'chgani yo'q. U aytgan so'z quloqlardan ko'chgani yo'q. U bosgan shu elatdan o'chgani yo'q. Amin boy otamiz, To'tijon enalarimizni eslab, eslab qaytadan ta'zim qilgin. Vaqti bevaqt bu dunyodan o'tganga Xudo iymon bersin chin dunyoga ketganga, umr tuzum bersin yig'lab qolganga. Amin boy ota, To'tijon enalarini eslab, eslab qaytadan ta'zim qilgin. Farzandlar tirikdir o'tganlar yodi, so'nmas ko'zi qolsa kimning zurriyodi, to'yinda eslansin hurmat bilan oti. Hayitboy ota, enajon enalarini eslab, eslab ta'zim qilgin. Hayot bo'lsa yo'lin qarashmasmidi? Ko'z oydinlar aytib so'rashmasmidi? To'ylaringda tursa yarashmasmidi? Shomurod doyi, Muzaffar doyi, Shonazar doyilarni eslab, eslab ta'zim qilgin. Farzand to'yi quvvat qo'shib quvvatga, To'y boshladi, ot yuborib elatga, aqtiq chovliq suyib yetsin murodiga, ko'z oydin qaynota Rashidjon akamizga, qaynona Erkinoy opamizga egilibroq beringlar salom. Qadding oyga, husning gulga yo'yar seni, bilsang kelin ko'z ustiga qo'yar seni, ham qizim deb, ham kelinim deb suyar sizni. Ko'z oydin qaynotaga, qaynonaga qaytadan yana egilibroq beringlar salom. To'y boshladi, boshi ko'kka yetgani shu, do'st quvonib, dushmanlari kuygani shu, kelini keldi, murodiga yetgani shu, ko'z oydin qaynotaga, qaynonaga qaytadan yana egilibroq beringlar salom. Qaynota bilan qaynona keldimi? Yeli kelmadi. Ha, bo'ldi. Kelgan vaqtda qaytadan yana aytamiz. Kim quvonmas bunday to'yni ko'rganda, bir ukasi ikkov bo'lib turganda, kelini juftdan ta'zim qilib turganda, Karomatdin podsholari Lobarjon ayapajonimizga egilib beringlar salom. Simbil sochin tolim o'rsinlar, tabrik uchun she'rlar yodlab tursinlar, ko'rimlikka bari o'ynab bersinlar, Dinoraxon singlingizga egilibroq beringlar salom. Quvon kelin, yaxshilarga dilbandsan, ishon kelin, qalbi qalbga payvandsan, siyla kelin farzandiday farzandsan, Hamidjon otangizga, Ruslanbek podsholar, Nafisaxon oyopalarga, Azamat podsholaringiz Yulduzxon oyopalarga ham egilibroq beringlar salom. Orzu doshi, tilak doshi to'yingning ushalgani bukun orzu o'yingning moli joni sadaqasi bo'yingning Zahidjon ota, Ro'zaxon enalarga, Farhod podsholari, Maftunaxon oyopajonlar, Nodirbek ukalarga egilibroq beringlar salom. Oy jamoli jilo bersin yuzingda, mana bo'lsin har bir aytar so'zingda, o'g'il qizlar o'ynab o'sgay izingda, Sodiqvoy podsha, Sayyoraxon ammajonlarga, Og'abek aka, Sevaraxon chechalar, Jo'rabek podshalari, Ozodaxon oyopajonlar, Hamdam podshalari, Iradaxon oyopajonlarga egilibroq beringlar salom. Tuzganlar qardoshlik bitmin xudolar, tilashib farzandlar, baxtin xudolar, et bilan tirnoqdan yaqin xudolar, Muxtorjon xudo, Aysara xudo momolarga egilibroq beringlar salom. Qayda bu xudolar endi? Xudosiz o'tmaydi to'ylar, yig'inlar, jam bo'libdi qarindoshlik tugunlar, qo'sha qaring baxtli bo'lin shu kunlar, Muxtor xudo, Aysara xudo momolarga qaytadan yana egilibroq beringlar salom. Ko'z oydin deb mendan burun aytgani aytsin, o'tirgani, turgani bormi yotgani aytsin, men topmadim shundan zo'rin, topgani aytsin. Umidjon otangizga, Muqaddasxon enalarga, Zilola, Hilola Umarjon ukalarga, Xurshid otalari Mahburaxon chechalar, Mahliyo, Gulhaya Kamola Xursandbeklarga, Xushnud akalari Nasibaxon ayapajonlar, Gulnoza, Dilnoza, Dilnura, Madinabonu Ixlosbeklarga egilibroq beringlar salom. Elu yurtning xizmatida turgaysiz, qo'sha qarib baxtli bo'lib yurgaysiz, shu uylarda davri davron surgaysiz. Farhadjon otalar, Malikaxon enalarga, Robiyaxon chechalar, Ikromjon akalarga, Rajabboy otalar, Ra'no chechalarimiz, Ra'no chechalar, Izzatjon akalarga egilibroq beringlar salom. Sizning baxtingizni o'ylagan doim, maslahat so'rasang kengashga qoyim, so'zlagan so'zlari ipak muloyim. Hasanjon aka, Sanamoy chechalarga, Husanjon akalarimiz Dilorom chechalarga, Azimboy aka, Nigaraxon chechalar, Gulnoraxon ammajonlar, G'ulomboy doylarga, Ravshanbek akamiz, Kamilaxon chechalarga egilibroq beringlar salom. So'z aytganda va'dasida bor insonlar, yaxshilikdan yaxshilarga yor insonlar, teng'urlari qatorida nor insonlar, Muzaffar aka, Shirinoy chechalar, Bekpo'lat akalar, To'xtajon chechalarga, Muyassar oyopalar, Dilmurodjon akalarga, Madrimboy aka, Maqsudaxon oyopalar, Baxtiyor doyi, Darmonjon chechalarga egilibroq beringlar salom. Ma'noli, mantiqli har aytar so'zi, doyilar ichida yaqini o'zi, doyi uzuk bo'lsa jiyandir ko'zi. Baxtiyor doyi, Darmonjon chechalarga, Shonazar doyilar, Masharboy doyilarga, Mirzobek doyi, Oybekjon doyilarga egilibroq beringlar salom. Qalbi bilan elga payvand insonlar, og'aynidek og'zi bir mard insonlar, bir umrga ko'rmasin dard insonlar, qaynotangizni quroldosh do'stlari Shavkatjon akaga, Saparboy akalarga, turmush o'rtoqlari Oyguloy, Gavharjon opalarga egilib beringlar salom. So'zlaringni tinglab bol qandim derlar, shirin so'zlaringni tinglab dilbandim derlar, farzandingni suyib farzandim derlar. Jumagul chechalarimizga, Abror doyi, Zamiraxon chechalarga, Abbosjonga, G'iyosjonga, Lolaxon singlimizga, Tolibjon ukalar, Azodaxon kelinimiz, Mustafa ukalarga egilibroq beringlar salom. Burunduqlar teng sherikdir quvonchga, muhtoj emas hech bahana ilojga, munosibdir shunday yuksak ishonchga. Burunduq otangizga, burunduq enalarga qaytadan yana egilibroq beringlar salom. To'y deganni hazil gapi so'zi yaxshi, elbirlarning kulib turgan ko'zi yaxshi, hazillashmaga Qadamboy doyining o'zi yaxshi. Qadamboy doyi Go'zaloy chechalarga, Shirinoy Asadbek Temurjonlarga, Sarvar doyi Dilrabo chechalar, Charason Yulduzxon Zulayho, Shohjahon qadrdonlarga egilibroq beringlar salom. Xush kelibsan, aziz uying qutlu bo'lsin. Qadamingdan shu uylarga baxt to'lsin, odobing, xizmating shu uylarga buyursin. Gulasalxonga, Muzaffar kuyovlarga, Zarifa, Hanifa Jamshidbek ukalarga, Sevaraxonga, Muzaffarjon kuyovlarga, Zafarbek, Azimaxon Mirzobek yaqinlarga egilibroq beringlar salom. Kelin sen ko'rkamsan, quyoshdan oydan, doyinglar saxiydir, ming qo'yli boydan, to'yga kelib o'rin olgan to'r joydan rahim bergan doyi Sanamjon chechalarimizga, Shokirjon doyimiz, Sahibaxon chechalarimiz, Asilbek Oltinoy, Elnurbek yaqinlarga egilibroq beringlar salom. Har kim niyatin aytib tilida, yaxshilar suylanur mudom elida, sizu bizga degan to'yona sovg'alar qo'lida. Anvar doyi, Zulfiyaxon chechalar, Azizbek, Lazizbek, Navruzbeklarga, Sharifboy doyimiz, Jumabeka chechalarimiz, Umidjon doyi, Hasiyatxon chechalarga, Kumushoy Alibeklarga egilibroq beringlar salom. Obro'li, e'tiborli ahli bo'l kelin, mehnatda martabali taxtli bo'l kelin, juftdan farzand suyib baxtli bo'l kelin. Shohruh doyi, Ro'zaxon chechalarga, Suhrobjonga, Fayzbeklarga, O'razoy doyi, Sabohat xolalarga, Zilola Asadbek, Abdulaziz yaqinlarimizga egilibroq beringlar salom. Kelin yaxshilikni aylagin odat, sepli kelding, epli bo'lgan alomat, shu uylarda topgaysiz baxtli saodat. Farog'at xolalarga, Xudoyor doylarga, Ro'zaxon Muhiddin, Hasanjon, Husanjon yaqinlarga, Gulmirzo doylari, To'lg'anoy xolalarga, Quvonchbek bolalar, Dilnoza chechalarga, Marjona Mo'minaxon, Muhammadjon yaqinlarga egilibroq beringlar salom. Bir-biringiz tug'ishganday bo'lgaysizlar, to'ylar ko'rib o'ynab kulib yurgaysizlar, birgalashib davri-davron surgaysizlar. Ma'rufjon pochchalar, Nazokat xolalar, Sanjarbek kuyovlar, Laylo singillarga, Baxtiyor doyi, Raxatoy xolalar, Akmaljon bolalari, Kumushoy chechalarga, Ma'rufjonga, Durdona kelinlarga, Sadiyaxon jiyanlar, Dilnura bolalarga egilibroq beringlar salom. Muhabbat bobida kelin osmon bo'l, nikoh qo'shgan oilada posbon bo'l, shu uylarda gullar o'stir bog'bon bo'l. Jumaboy doyi, G'ulomjon doyi, Gulasal chechalarga, Mahmudjon doyi, Umidaxon chechalar, G'ayrat doyi, Azzaxon chechalarga egilibroq beringlar salom. Tushlar ko'rsa yaxshilikka yo'yishadi, ta'zimingni ko'rib ko'ngli to'lishadi, bo'panga deb ko'rpa tikib qo'yishadi. Yangiljon xolalarga, Intizor, Sevinchoy, Saqibjon yaqinlarga, Olimboy doyi, Sanobar xolalarga, Yusufboy doyi, Rayxonoy xolalar, Ra'noxon ukalarga, Shoira Yashnarbek qadrdonlarga egilibroq beringlar salom. Tong azondan to'yxonaga kelibdilar, xizmat qilib yugurib deyilibdilar, ko'z oydin deb to'yimizda turibdilar. Bahodir doyi, Jumagul xolalarga, Bahramboy doyi, Mayramjon xolalarga, Ikramboy doyi, Nigora xolalarga, Xo'rozboy doyi, Ro'zimboy doyi, Sharifa chechalar, Omonboy doyi, Salimaxon chechalarga, Muxtor doyi, Gavhar chechalar, Hamidjon doyi, Hayitjon chechalarga egilibroq beringlar salom. Do'st to'yni o'z to'y deb bilganlar, sahar turib to'yxonaga kelganlar, o'zlari ham shunday to'ylar qilganlar. Qaynotaning yana bir guruh do'stlari bor. Tajiboy aka, Haychon opalarga, Azimboy akamiz Gulchehra opalar, Shukurla aka Guliston opalarga, Yangiboy akamiz Ro'zaxon opalar, Nurbek akalarimiz Tajigul opalarga, Ergashboy akamiz Maqsudaxon opalarga egilibroq beringlar salom. Uchrashsalar qizib ketar suhbatlari, unut bo'lib barcha kulfat tashvishlari, qaynotaning yana bir guruh do'sti ulfatlari, Hamid aka, Robiyaxon opalar, Shuhrat aka Mehribon opalarga, Sobirjon akalarimiz Nasibaxon opalar, Maqsud aka Saodatxon opalar, Ahmadjon akamiz Manzuraxon opalar, Mirzobek akamiz Dilobar opalarga egilibroq beringlar salom. Obro'lari baland ekan, bari oliy himmat ekan, ularga ham to'ylar qilish fursat ekan. Bahramjon aka, Bozorgul opalarga, Sodiqboy akalarimiz Fatimaxon opalarga, Og'abek akalar Zamiraxon opalar, Ro'zimboy aka Gulxon opalarga, Ikrom aka Erkinoy opalarimiz, Omonboy aka Muborak opalar, To'xtoy aka Shirin opalarga egilibroq beringlar salom. Yaxshi bo'lgin, el yaxshi deb aytsin kelin. Uyning ko'rki ham yaxshi deb aytsin kelin. Ta'zimlaring qo'shni kelinlardan qaysin kelin. Qo'shnijonlar Gulchehraxon opalarga, Bekzod aka, Surayyaxon chechalar, Ma'murjon aka, Yulduzxon chechalarga, Soliy aka Ro'zaxon opalarga, Otabek, Shonazar, Muzaffar akaxonlarga egilibroq beringlar salom. Yaxshi niyat orzusinda o'yinda, Alpamishning sumbati bor bo'yinda, ko'p qo'shnilar xizmat qilar to'yinda. Shavkatjon aka, Zulayxa opalarga, Nortoy qadrdonlarga, Sarvar aka Mahfuzaxon chechalar, Xolvoy aka Gulbahor opalarga, Alibek akalar Surayyaxon chechalarga, Rustam aka Navbahor opalarga, Abduqodir akalarimiz Sanamjon opalarga, G'ayrat aka Zumratxon opalarga egilibroq beringlar salom. Kelsalar, siyla kelin hurmatda bo'l, shirin so'zlab dasturxon yoz xizmatda bo'l, ta'zim aylab bir umrga xizmatida bo'l. G'ayratjon aka, Zumratxon opalarga, Quvvatjon akalarimiz Azizxon opalarimiz, Alisher aka Nargizaxon opalarga, G'ulom aka Gularaxon opalarimiz, Sanjar aka Shirinoy opalar, Ikromjon aka Gulsaraxon opalarimizga, Zokir aka Rohatoy opalar, Murod aka Saidaxon opalarga egilibroq beringlar salom. So'zim yolg'on bo'lsa, so'rang bilgandan, yurtni kezib elni tanib bilgandan, yigiti mard qizi suluv gurlandan, Saparboy aka Olmaxon opalarga, Bahodir akamiz Ro'zaxon opalarimiz, O'rozoy aka Muqaddasxon opalar, Xurshid aka Nargizaxon opalarimiz, Quvvat akamiz Azzaxon opalarga ham egilib beringlar salom. U uxlasa, sen uxlamas sergak tur, qizlar bilan gaplashtirmay tergab tur, chimchilab ostag'ina tergab tur. Kuyov to'raga chiroyligini qilib bir ta'zim qilinglar. Muhabbat qo'shig'in kuylayver kelin, vafo sadoqatdan so'ylayver kelin, qidirib kelsalar siylayver kelin. Kuyov yigitimizning butun barcha do'sti birodarlariga egilibroq beringlar salom. Palovidan yegan rahmat aytaversin. Bir tovoqga to'ymaganga qayta bersin, xizmatlari to'ylarinda qayta bersin. Oshpozlarga, samovarchilarga, mana shu elimizning elatgan bobolariga chiroyligini qilib bir ta'zim qilinglar. Ana ro'yxat qilingan butun barcha qadrdonlarning hammasini ismi shariflarini e'lon qildik. Xudo xohlasa oydin kelinimizni burunduq enalari yo'l boshlab mana shu baxtli saodatli oltin ostonalarga olib kirishlariga ruxsat qilamiz. Bugun mana shu to'yga kelgan har bir eldoshimizning xonadonlariga tinchlik, omonlik, tanish yo'llarga sihat, salomatlik tilaymiz. Yana bir bora azizlar, hammalaringizga to'ylar muborak bo'lsin. Mahallada dudu gap kelibdi sovchilar, ko'chamizdagi go'zalni so'rab kelibdilar. Sarpalar yig'ildi, sindirildi non, endi fayzli uyga kelin yarashar.